Benim shu qizim orqasidan kelgan. Shunaqa turibman. Hokimni opasiman, boshliqni opasiman deb o'tiribman. Iloyim. O'zimni aldab o'tiribman. Iloyim. Xudo rozi bo'lsin, yedirib kelib bu uylarda o'tkazganiga Xudo rozi bo'lsin Amin. demoqchiman. Iloyim. Hammanglarga rahmat. Kelishmadi mana shu bo'yi. Yo'q, kelishgan, kel. Qizingizlar. Yo'q, qizlarim kelgan. Men qizlarimga uylar, xotin kishi o'tiribman, yer olib uylar qilib berdim, mayli. Xudo menga ko'z bilan oyoq bergani uchun ko'rgandirman deb Xudodan minnatdorman. Nimaga sol ko'r bo'lsam qaydan qilardim degani o'zimni o'zim ularni xafalikka o'zim oldim. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Olib kelaymi? Yo'q. Menichi gap tushunishmaydi. Ko'rib ularni kuygandan ko'ymay kuyganim yaxshi. O'liknikini aytib deb.